Qarmoqqa juda katta baliq ilashdi. U qarmoqda ko'ryapsizlar, bukilib ketganini. Buni charchatib olmasam, qarmoq sudrab ketyapti. Kattaligini. Yo'q, tortma aka. Keyin u qarmoq sinib ketadi hozir. Qo'yib turaman kamerani. Ishladik, aziz do'stlar. Bu baliqni qaranglar, pag'arga sig'maydi. Qani? Bu qo'limga qaranglarchi. Qo'limdan katta. Voy dod. Kami 3-4 kilo chiqadi.